Assalomu alaykum aziz tinglovchilar. Bugungi darsimizda sizlar bilan Microsoft Word dasturidagi Word Art shakllari bilan tanishamiz. Odatda Word Art elementlari Microsoft Wordda maqollarga chiroyli ko'rinish berish uchun qo'llaniladigan dekorativ matnlardir. Bunday matnlarni maqollarning istalgan qismiga qo'yish, shuningdek, matnning qiyalik burchagi va boshqa parametrlarini o'zgartirish mumkin. Word hujjatida Word Art shaklini qo'shish uchun stavka bo'limiga o'tamiz. Va Word Art bandini tanlaymiz. Bunda sichqoncha kursorni Word Art shaklini joylashtirmoqchi bo'lgan joyga bosishimiz kerak. Agar siz uni boshqa joyga qo'ygan bo'lsangiz, uni kerakli joyga olib o'tishingiz mumkin. Paydo bo'lgan maydonga o'zimizga kerakli bo'lgan matnni kiritamiz. Masalan, biz jonivorlar haqidagi maqola uchun chiroyli sarlavha yaratishimiz kerak. Bunday turdagi matn uchun odatiy matnda foydalaniladigan formatlash elementlarini qo'llasak bo'ladi. Ya'ni unga qiya yozuv qalin yozuv yoki ostiga chizilgan yozuv ko'rinishini berishimiz. Shuningdek, yozuv shrifti va o'lchamini o'zgartirishimiz mumkin. Farqi faqat matnning tashqi ko'rinishida bo'ladi. Ya'ni unda soyalar, shulalar paydo bo'ladi. Hamda ularni bir joydan boshqa joyga o'tkazish qulay bo'ladi. Matn yo'nalishini ham o'zgartirish mumkin. Deylik, matn yuqoridan pastga qarab yozilgan bo'lishi yoki yoni bilan turishi uchun ko'rsatilgan maydonda bergan matnimizni belgilaymiz. So'ngra avtomatik tarzda formatlash bo'limiga o'tamiz. Направление текста matn yo'nalishi tugmachasiga bosamiz va taqdim etilgan variantlardan o'zimizga keraklisini tanlaymiz. Bu bo'limdagi funksiyalar yordamida biz shuningdek Word Artda yozgan matnimizni o'zgartirishimiz va unga boshqacha ko'rinish berishimiz, fon hamda qiziqarli effektlarni qo'shishimiz mumkin. Agar matn qandaydir muayyan burchak ostida bo'lishini xohlasangiz, bu taklif etilgan variantlar sizni qoniqtirmasa, u holda matnni qo'lda burishingiz mumkin. Buning uchun matn yozilgan maydonga sichqonchaning chap tugmachasini bosasiz va maydon chegarasi ustidagi burish moslamasini bosgan holda matnni kerakli tomonga, kerakli burchak ostida burasiz. Mana shu usul bilan matnni boshqa istalgan joyga ko'chirishimiz ham mumkin. Faqat ko'chirishni amalga oshirish uchun sichqoncha kursorni matnli maydonning chegara chizig'i ustiga olib boramiz. Shunda kursor yo'nalishli o'qchalardan iborat xoch shakliga kiradi. Endi sichqonchaning chap tugmachasini bosgan holda matnni boshqa joyga ko'chirishimiz mumkin bo'ladi. Endi esa kelinglar Word Artda qo'llaniladigan matn effektlarini ko'rib chiqamiz. Avval aytib o'tganimizdek, siz matnning istalgan shakli, ko'rinishi va yo'nalishini tanlashingiz mumkin. Unga soya va uning ko'zgudagi aksini qo'shishingiz yoki olib tashlashingiz mumkin. Shuningdek, Word Art matnni yozilgan maydonni bosganingizda paydo bo'ladigan chizish vositalari bo'limidagi Text va Effect matn effektlari menyusida keltirilgan boshqa elementlardan ham foydalanishingiz mumkin. Shu bilan bugungi darsimiz nihoyasiga yetdi. Xayr, salomat bo'ling.